insultda ikki xil turi bor. Buni ajratib olaylik o'zimiz uchun. Masalan, biri qon quyilish, oddiy qilib aytganda, biri ishemik. Hozirgi kunda O'zbekistonda yiliga 60 mingdan 80 minggacha insult holatlari bir yilda kuzatilishi mumkin. Shundan kelib chiqib 10-12% dan 18-20% gacha bu og'ir turlarda o'tadi insult. Ya'ni qanchalik tez murojaat qildi, qanchalik davo zo'r bo'ldi, to'g'ri yo'nalishda olib borildi, bunga ta'sir qilmagan holatda baribir og'ir o'tish holatlari kuzatiladi va o'lim bilan tugash holatlari juda ham yuqori. Infarkt yosharib boryapti, kasalliklar yosharib boryapti. Insultchi Avvallari faqatgina yosh kattalarda uchraydi. Hozirgi kunda oxirgi 10 yilda bu kasallik insult bilan kasallanish o'ta yosharib boryapti. Hayot tarzi shunchalik darajada tezlashib ketdiki, har bitta qadamingizda stress hozir. Ko'chaga chiqsangiz stress, ishga borsangiz stress, uyga kelsangiz stress va ko'pchilik insonlar shuni orqasidan asosiy faktorlardan biri bu, ya'ni bitta shu faktor emas, ya'ni insultni rivojlantiruvchi bir nechta omillar bor. Ya'ni bu birinchi navbatda qon bosimi. Insonlar qon bosimini nazorat qilmasligi. Odatda 40 yoshdan keyin 50 yoshda ko'proq rivojlanadi. Qo'l yo oyoq harakati, nutq buzilishi, og'izda qiyshaysh va bu holatlar kuzatilsa, albatta tez tibbiy yordamga zudlik bilan qo'ng'iroq qiling. 103 qo'ng'iroq qilishimiz shart. Birinchi, ikkinchi, uchinchi soatda bemorlar o'zlarini yaxshi his qilishadi. Nisbatan yuqoridagi simptomlar rivojlanganda bemorni 4,5 soat ichida shifoxonaga yetkaza olsak, bemorda invalidlik yengil o'tishi mumkin yoki o'limdan saqlab qolish ehtimoli oshishi mumkin. Tez yordam kelganda, "Yo'q, men uyda qolaman" deydi birinchisi. qaysarlik yoki qaysarlik qiladi, chunki bemor holatini to'g'ri bahololmaydi. O'sha vaqt yo'qotdik. Bir necha daqiqada minglab hujayralar o'lishni boshlaydi. Nega? Chunki miyada shish ketadi. To'ppa-to'g'ri. Miya ezila boshlaydi va u yerdagi insult zonasi osha boshlaydi. Bu gemoragik yoki ishemik insult bo'lishidan qat'iy nazar miya shishib rivojlanadi. Shundan kelib chiqib o'lim, invalidlik og'ir holatlari yuqori bo'lishi mumkin agarda biz tezda chora tadbirlarni ko'rmasak. Zudlik bilan uyda qoldirmang, shifoxonaga yetkazing.